Voy, umri rizqi bilan bergan bo'lsin, o'rtoq, nevaralar qulluq bo'lsin. Mana qara, gulmi, bulbulmi? Voy, polvonmi? Voy, odamlarni kelini 1 yilda tug'adi-ya, o'rtoq. Voy, manikiga bir 5 yil bo'ldi, hali chumchuq olib kelgani yo'q. He, telefon qursin, murda. Ha, yo'q, sanga emas. Ha, 5 yil to'y qachon qilasizsan? Ay, kelin. Voy, ha, oyijon. Nega ko'zingizni siydik oqyapti? Yo'q, o'zim bitta narsadan ta'sirlanib ketdim. Ha, bo'pti. Ani shkafingizdan 5 yildan beri yo'q bolaga yig'ayotgan detskiy kiyimlaringizni olib chiqing. Mana tirpoqingiz o'g'il nevaralik bo'libdi. Ko'chadan sotib olib beramanmi? Oyijon, men ularni niyat qilib olganman. Ha, niyat ham qilaverar ekansiz-da. Ha, niyatni ham bundoq tog'ona top qiling. Bo'pti, kun gapirmang, boring, olib chiqing. Xo'p, bo'ladi. Yo'q, o'zi bundoq bir gap ham qaytarmaydi bu. Lekin kiyimdan battar yomon ko'raman. Nima balo qilyapti bu? Voy bola. Farzandingdagi shunaqa необычный rostagasi mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, bilasizlar, to'g'rimi, qattiq murojaat qilish. O, kirsammi yo kirmasammi? Kiraymikin yo ketaymikin, ha? Ha, attim battim chumbattim, chumbalbattim chumbulchas. Kirarkanman. Voy, tirik jonzot bormi? Keling xola, nima xizmat? Assalomu alaykum. O, kichik-ku. Ha, isming nima edi bola? Azamjon. Azamjon bolam, shularni hammasini menga hisoblab ber. Xola, siz ko'ravering, men sizga o'zim cho'tki narxi beraman. O'g'ilmi yoki qizmi? Qo'yaversangchi. Eng zo'r kalaskani ko'rsat menga bolam. Mana xola, mana kalaskani ko'ring, vashi zo'r kalaska. Baquvvatligini qarang, ko'ryapsizmi? G'ildiraklar ham rosa zo'r bo'ladi-da. Necha oylik o'zi? Ja qiziq ekansan deng. Uzumini bog'ini so'rama. Bo'ldi, hisobla buni olaman. O, jamanbop narsa ekan u. Xola, bu 6 oydan 6 yoshgacha bemalol ko'taradi. Sizni ham bemalol ko'taradi. Bu yerda elektroniklari ham bor, mana har xil 40 million xil tutuvchilarimiz ham bor. O'z chaqalog'ingiz tug'ilganmi yo'qmi o'zi? Voy, ja ezing desam bolachi. Yo'q, nevarani tegi yo'q. Yaxshi niyatda keldim dey bolam. O, Xola, siz menga nevarali bo'ldim deb telefon qiling. Men o'zim sizga shunaqa shikoyat qilib, bonuslar qilib, zo'r-zo'r narsalar qo'shib beraman. Mana men sizni o'zim kutaman mana shu yerda. O, boy bola. Oyijon, nima qilyapsiz? Ko'rmayapsizmi? Mustahzotga o'yinga tushmam. Ha, nima qilardim? Obedga harakatdik. Sizga bomba yangiligim bor. Ha, kimdir o'lib qolibdimi? Men homiladorman. Nima? Siz yaqinda buvi bo'lasiz, oyijon. Ha, kelin, menga unaqa yemagan hazillaringizni qilmang. O'xshamardi. Oyijon, o'lay agar homiladorman, buvi bo'lasiz. Voy. Hozir shunda borib sizni quchoqlab bo'lib qolardim-u. Ha, iloji yo'q bir kishimizdek. Ha, kelin, telefonimni uzatib yuboring. Men ham sizga bildirmasdan bir ish qilib qo'yaymi? Alyon, boy bola mebel do'koniga tushdimmi? Azamjon bolam, sanmisan? Mani esladingmi? Voy bolajonim, tabriklar. Men yaqinda buvi bo'laman. Ano va'dalar kuchidan ish qilib. Va nihoyat. Mani uyimda ham chaqaloq ovozi eshitilar ekan deya bolam. Voy, beshulaga bela. Allalaytaman bolajonim. Voy, rahmat sizga. Umringizdan baraka toping. Sizdan mendan meroziman qizim. Turki sovuq bo'lsa ham baribir sizni yaxshi ko'raman. Oh. Bo'ldi endi. Na so'ppayib turmasdan. Ovqat harakatga tushmaysizmi? Yo, men qilaymi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Oh. Voy, suyunchi oling endi hammadan, a?